Va menga qaralaring. Ani boyagi ofitsiantka qiz bor-u, oti nima edi? Laylo. O'shanga bir o'yin qilmaymizmi? Ey, haqiqatdan aka, boru g'ir zahar qiz ekan. Bir boplamaymizmi? Xullas, bitta rejam bor. Senga ishonaman, Botir. Nima qilish kerak? Xullas, eshitlaring. Alimush. Sandaqa boylarni burnini yaxshilab yerga ishqalash kerak. O, dovyurak qiz, bir jasoratingizni ko'rib qo'yaylik endi. Nima o'zi buni o'ylayapman. O'zingga kel, Layli, o'zingga kel. Aka, lekin sal oshib ketmaydimi? O'zim uyushtiryapman, ukam. Botir oshirib yubormaydi. O, to'xta! Maraz! Qiz bolaga kuching yetdimi san, marazni? Mana. Bo'ldi, urmang, o'ldirib qo'yasiz. Botir, Rashid, ushalaring ana uni qochib ketmasin. Ey aka, chalib qolma. Xo'p aka. U maraz to'xta.